Mehr-oqibat va saxovat oyi sanalgan Ramazon kunlarida yurtimizning barcha go'shalarida keksa nuroniylarga ehtirom ko'rsatish, ehtiyojmandlarni yo'qlash, bemorlarning holidan xabar olishga yo'g'rilgan ezgu tadbirlar ko'lami kun sayin kengaymoqda. Mahalla va sektorlar kesimida tashkil etilayotgan iftorlik dasturxonlarida yurtimizdagi tinchlik bardavom bo'lishini, xalqimiz yana ham farovon hayot kechirishini tilab duolar qilinmoqda. Muharrem Ramazon davom etayotgan bugungi shukuhli kunlarda Namangan viloyati Pop tumani mahallalari kesimida ham har kuni iftorliklar tashkil etilib, kam ta'minlangan ehtiyojmand oilalar yo'qlanmoqda. Tuman markazidagi Kelachi mahallasida istiqomat qiluvchi Abdurahmon Akbarov mahalladoshlarining beminnat maslahatgo'yiga aylangan. Qariyb bir yildan buyon bemorlik tufayli yotib qolgan otaxonni Ramazonning bugungidek ulug' kunlarida viloyat bosh imom xatibi, tuman hokimligi mutasaddilari, mahalla faollari yo'qladilar. Yo'qlov xonadon sohiblarining ko'ngillariga surur bag'ishladi. Samimiy muloqot asnosida muborak kunlarda mazkur xonadon ahlilariga ham faiz baraka lab dualar qilindi. Pop mahallasining Obod ko'chasida istiqomat qiluvchi mehnat faxrisi Nurmuhammad ota Turg'unov xonadonidagi iftorlik dasturxoni atrofida kechgan samimiy muloqotda ham bu kabi ezguliklar bardavomligiga ishonch bildirildi. Pop tumanidagi masjidlarning imom xatiblari tashabbusi bilan tumandagi Muruvvat erkaklar internat uyida istiqomat qiluvchi nogironligi bor yurtdoshlarimiz yo'qlandi. Dastlab imom xatiblar va otinoylar internat hovlisiga 100 tubdan ziyod manzarali daraxt ko'chatlarini o'tkazdilar. Ko'ngli yarim insondan ko'ngliga shodlik, xorramlik olib kirishdik. Albatta, dinimizning asosiy talabi shundan iboratdir. Qolaversa bunday insonning duosi ijobat yana. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam mana rahmat qildiki, jannatda Alloh taolo birinchi o'rinda o'z go'zal jamolini ko'ngli yarim insonlarga namoyon qilgan. Yotib qolgan bemorlar, nogironlarni ham xonadan-xonadan kirib imom xatiblarimiz, mahalla faollari bilan birgalikda ko'rib chiqayapmiz, xondan xabar olayapmiz, ularning ham duosini olayapmiz. Bu tadbirlarimiz Ramazon sharifining oxirigacha davom etadi. Muruvvat erkaklar internat uyidagilar uchun barcha sharoitlar yaratilgan. Ularning har biriga ijtimoiy xodimlar biriktirilgani, maroqli dam olish, davolanish imkoniyatlari yil sayin kengayib borayotgani mamlakatimizda inson qadr har narsadan ulug' tamoyiliga asoslangan siyosatning amaldagi ifodasidir. Buni kecha bizning viloyatimizga prezidentimiz tashrif buyurdilar. Iftorlik dasturxonni yozdilar. Ana shu iftorlik dasturxonida qilingan duolarni eshitib, biz juda ham xursand bo'ldik. Bizning sohaga ham e'tiborda qaratyaptilar. Eng asosiysi nogironligi bo'lgan shaxslarga atrofdagi sog'lom insonlarning munosabatlari tubdan o'zgardi. Shu kuni Pop tumani markazidagi tantanalar majmuasida mavjud 71 ta mahalladan taklif etilgan 300 nafardan ziyod keksa nuroniylar, nogironligi bo'lgan shaxslar uchun iftorlik dasturxoni ham yozildi. Inson ijtimoiy xizmatlar markazi mutaxassislari va mahallalardagi ijtimoiy soha xodimlarining o'rganishlari asosida aniqlangan 20 nafar nogironligi bor shaxslarga elektron va oddiy aravachalar, ortopedik vositalar topshirildi. Oddiy kaleskada yurgandim, ozgina qo'lim shikastlanib, qiynalib qolgandim. Endi hozir Xudoga shukr, mana o'zi yuradigan kaleskaga ham yetishdik. Xursandmiz, e'tibordan chetda qolmadik. Muh Ramazon sabr, shukrona, mehr-oqibat va saxovat oyi sanaladi. Shu bois ham bugungi kunlar har qachongidan ham fayziyob. Iftorlik dasturxonlarida ona yurtga tinchlik, yurtdoshlarimizga omonlik tilagan holda duolar qilinmoqda.